Oyijon, ipodromda mana bu qiz ichib olib 30 ta mashinani urib ketibdi, ko'rdingizmi? Yo'q, voy, astag'firulloh, ayol kishi ham shunaqa bo'lar ekanmi? Ichib olibdi. Voy, tavba. Kelin poshshalar, ovqatinglar tayyormi? Hozir tayyor bo'ladi. Voy, Dildora, nima ovqat qilamiz? Oyijon, hovlimizda toklar katta katta bo'libdi, takosh qilaylik. Faqat bo'lmasa bilmasinlar-da, bo'lmasa to'rtburchak tugdiradilar, vaqtingiz ketib qoladi. To'g'ri, oyijon, to'g'ri. Hali shunaqami? Man bularga ko'rsatib qo'yaman. Voy, buvijon. Voy, oyijon, keling, keling, keling. Buvijon, kofedan iching. Rahmat, rahmat. Endi manga qaranglar, bolalarim. Bizani Dovro'zada ikki o'tkazilardi, shoda shoda qilib, barakali, shirin bo'lardi. Manzura, siz qilardingiz-ku kelinlik paytida, ne Dildoraga o'rgatmayapsiz? Qilish kerak, mana shuni o'rganish kerak. Olib kelinglar mazallig'inglarni, man o'rgataman sizlarga. Xo'p, bo'ladi, buvijon, hozir olib kelaman. Xo'p, bo'ladi, oyijon, nima desangiz shu-da. Qani, chiroyli qilib sizlar tugib beringlar, man marjondek marjondek qilib ikki o'tkazaman. Xo'p, bo'ladi, buvijon. Mana bu qanday chiroyli, zo'r. Hali buni yeysa, muncha shirin, yaxshi deyishadi. Avloddan avlodga o'tish kerak. Qarilar mana shunaqani yaxshi ko'radi. Наливай чайханчик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы? Пьяла идет по кругу, аксакалы смотрят в мир. Buvijon, tayyor bo'ldi ovqat. Man qarang, bir chiroyli bo'pti-de. Oyijon, o'rgatib qo'ydim, manikiga o'xshabdimi? O'xshabdi, qarang, bir ham chiroyli qilibdilar Dildora. Baraka topsin, iloyim. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bay, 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 bay. Zo'r bo'pti, shirin bo'pti. Shu videoni shunaqa tok ko'rishni bilmaganlarga jo'natib yuboringlar. Layk bosish esinglardan chiqmasin. Xayr, bolajonlarim, sog' bo'linglar.